Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, bugungi suhbatimizda kiyim kiygandan keyin aytiladigan zikrning ma'nosiga to'xtalib o'tamiz. An Muaz ibn Anas radhiyallohu anhu qala Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam: "Va man labisa thawban thumma qala Alhamdulillahillazi kasani hadha wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wa la quwwa ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbi." Rawahu Abu Davud. Muaz ibn Anas radhiyallahu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qiladilar: Kim kiyim kiygandan so'ng Alhamdulillahillazi kasani hadha wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wa la quwwa deb aytsa, ya'ni bu men tomonimdan hech harakatsiz va quvvatsiz bu kiyimni menga kiydirib rizq qilib bergan Alloh taologa hamdlar bo'lsin deb aytsa, Alloh taolo uning o'tgan gunohlarini kechiradi dedilar. Bu hadisni Imom Abu Dovud rivoyat qilganlar. Qarang. Ham Alloh taolo bergan kiyim ne'matidan foydalanamiz, ham shu ikki og'iz duoni, zikrni aytishlik bilan gunohlardan forig bo'lamiz. E'tibor qilgan bo'lsangiz, Alloh taoloning ne'matlari bir-biriga ulanib ketaveradi. Alloh taolo Parvardigorimiz qanchalik mehribon zot. Azizlar, kiyimsiz yalang'och qolish qanchalik uyat va og'ir ekani har bir oqil insonga maxfiy emas. Kiyim inson uchun ziynat, uni sovuqdan, issiqdan, chang tuzon kabi narsalardan asrab avaylaydi. Uni avratlarini boshqalarga ko'rsatishni xohlamagan joylarini berkitib turadi. Alloh taolo bizni taqvo libosi bilan o'rab, bezab ne'matlariga shukr qiluvchi insonlardan qilsin. Endi shu joyda bir narsani aytib o'tishim kerak bo'ladi. Bu hadis yangi kiyim kiyganda ham yoki eski kiyimni kiyganda ham ishlatiladigan zikrlar jumlasiga keladi. Chunki boshqa bir hadislarda keladiki, u hadislar faqat yangi kiyim kiyganga xos bo'ladi. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadisda aytadilar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yangi kiyim kiysalar, u kiyimni otini ko'ylak bo'lsa ko'ylak, salla bo'lsa salla deb atardilar-da, keyin o'sha kiyim uchun tikilgan yoki kiyim uchun qilingan yaxshiliklarni so'rab, uning yomonliklaridan panoh istardilar. Alloh taolo barchamizni taqvo libosi bilan o'rab, bezab, shukr qiladigan solih bandalardan qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.